Assalomu alaykum. Qarin Mamat aka? Ha, yo'l bo'lsin. Ha, ish bilan. Ha. Hayronman, hayronman. Shu ota baloq xuddi bir tomchi suvdek bir-biringizga o'xshaysizlar, ha? Mazgina qotirib, ha? Ayin so'radim-da, tog'a. Tavba qildim, tavba qildim. Siz qora. Xotiningiz qora. O'g'lingiz sapsariq. Tillaya, tilla. Hamma bolalar 9 oy 9 kunda tug'ilsa, bu 10 oy 8 kunda tug'ilgan. Pishib o'tib ketganda. Siz shunaqa deb o'ylaysiz, tog'a. Shunaqa deb o'ylaysiz. Balkim xotiningiz O'char ovozingni. Ya, xotinim ketib tekizmagin. Biz bir-birimizni sevamiz. Shundaymi? Hazlashdi, men shunga shunchalikmi? Bitta uyga bir choy boqib beraman. Bor, uyga kirib ketaver. Tezdan, bor. Eshitaman? Beringiz, bu men. Nima xohlaysan? Sen bilan gaplashishni. Bilaman, senga og'ir gapirib qo'ydim. Quloq sol, Miguel. Sen bilan valaqlashishga vaqtim yo'q, shoshib turibman. Beringiz. Sen bilan ketishga roziman. Nima? Meni hijronga tashlab ketma. Sensiz adolat. Men osh yemayman. Men hamro ovqat yeyman. Jiddiy aytyapsan, men hech kim hamro ovqat yeyman desam bo'ladi. Oshim bo'lgan, ol. Necha tunlar uxlamay sen haqiqiy. Yo, men osh yemayman, men hamro ovqat yeyman. Ol endi, ol. Tushundim. Aytadigan gap. Dadasi, birorasi deng bu zumbilashingizga. Mana yo qarang. Nega sen menga o'xshadingsan? Sen alla. Oshdan yaxshi bo'lganmi? Qo'yoq qo'yg'ishiga. Hamro ovqat ish tovba. Ha, hech qanday. Yemasa yemas. Sevgilisini tortib olmasa ketyanani ishontir. Ha, mana, ha. Millioner er bo'lib ter to'kaver. Beringiz, beringiz. Diana bilan nikohim tugadi. Oramizda hech narsa yo'q. Menga keraksan, beringiz. Sen bilan bo'lishni istayman. Yo'q. Juda kech. Ijozatingmi? Ertaga o'g'lim mana shundan bo'lsa kerak. Oralariga jo'nayapmiz. Qaytib kelmasam. Shunday ekan. Diego sariq. Bolasi qora. Bunday ahvolda tashlab keta olmaysan. Nega bunday qila olmas ekanman? Nega shunday? Men bilan ketishingni so'rab, necha bor yo'l bor. Bilasan? Sen hamma narsani bilasan. Quloq sol. Voy! Qarman akam keldilar. Iltimos, meni kutib. Nafaqa pulni olib kelgan bo'lsalar kerak. Men hozir dadasi. Chiqing. Qarman aka sizning yonlariga chiqib keling. Hozir. Qurab keldi dadasi. Pulga. Qayerda uchrashamiz? Hozir. Hozir. Ol, oshdan ye. Yo, oshdan sovib qolyapti. Nima qilib bo'lsa ham, gasiyendada ortiq qola olmayman. Hammasi ostun ustun bo'ldi. Men yo'g'imda ishchilar Jeremy menga qarshi ish ko'rishdi. Gasiyenda jahannamga aylangan. Kim bor? Ha, hozir, hozir qaytaman. Voy, keling. Yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bolla hamastingmi, xudoga shukr. Qorin bo'yin qani qorin bo'yin. Ha, uxlayaptilar. Ha, o'qishib faqat uxlaysizlar, ha? Zamoni. Mana. Mana faqat olib keldim. Ha, ha, olib keldim, olib keldim. Bag'ami? Ha, bunisiga ham. Bo'ldi? Mana. अब इस बहस का कोई मतलब नहीं। कल शर्मा साहब शगुन लेकर आ रहे हैं। Yomon tush ko'ribman. Ya tush ko'rmay o'ling. Bedim yormalay dedingiz-a. Ko'rib ketgan sizlar.
o'xaydi. Mana bugun o'laman. Bilaman. Doktorlar aytishgan. Men qazo qilganimdan keyin tirikchilikka qiynalib qolsang, sultonaliga ergatdik. Voy, yo'q. Men Farmon akaga va'da berib qo'yganman, dadasi. Men dalaga ketyapman. Kech qolsam brigadir xafa bo'ladi. Brigadir juda ham yaxshi yigit. Bir-birimizni xafa qilmaymiz dadasi. Men juda ham hurmat qilaman. Men qarang, nonushtani tayyorlab qo'ydim. Hamma yo'g'i tayyor. Xo'p, mayli men ketdim. Brigadir. Brigadir. Shu yerda qanda? Yerda shunda. Axir bu sada kichkina yo'q. Lahaqda gaplashyapti. Opa, sizni ko'rsam bir xursand bo'lib ketaman. Siz mana shu brigadamizning eng ilg'or ishlaridansiz. Voy rahmat, rahmat kechirasiz. Mana qarang, bugun ham hammadan birinchi bo'lib keldingiz. O'rganganmiz, aka. Yerga bo'lgan muhabbatingiz uchun, mehringiz uchun sizga mingdan ming rahmat opa. Rahmat akajon. Boringizga shukr. Rahmat. Opa, sizni o'z opamdek yaxshi ko'raman. Rahmat. Opa jonim, opam, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Men sizni o'z ukamdek yaxshi ko'raman. Rahmat. Planlar to'lib, yuzimiz yorug' bo'lsa, bitta yaxshi kostyum shimlar olib beray. Ha, o'yinlarga tushay. Rahmat opa. Voy, o'zim berkilay, o'zim berkilay. Rahmat opa. Buni ko'rganingiz uchun. Yetaman, tayga yetaman. Qarab tur. Sana qarab tur. Assalomu alaykum. Keling. Ginekolog. Ginekolog? Ginekolog. Ha. Kerak edi. Ha. Kechirasiz. Ginekolog nimaga kerak sizga? Yo'q. Ish bor edi, gaplashib ketgan bor. Ha. Bo'pti. Gapiraver, gapiraver. Mana ginekolog. Gapiraver. Ginekologsiz? Ha. Ayerkesizmi? Ayerke bo'lsam nima? Bilsangiz, bu shifoxonada eng zo'r mutaxassisman men. Xudoga shukr, mijozlarimni ketib uzilmaydi. Gapiringlaringiz, o'tiring. Ha, hop, hop, nima gap? Hop, rahmat. Jamoq qistasi. Ha. Men qoraman. Qora. Ha. Xotinim ham qora. Qora. O'g'lim sap-sariq. Sap-sariq. Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Mumkin emas. Ha? Ha. Mana asalman.
o'g'lim. Xudoga shu quyib qo'ygan o'zim. Shunda o'zim. Demak, men eshitdim. Men undan ham battasiz. Ha? Ha. Endi nima qilib qo'yish kerak? O'zingizni olsing. Ha? Yo xotinni haydang. Azalashdim. Ey, bunaqa masala ko'p turadi. Mana bunga misol. Bir oilada chaqaloq tug'ilibdi. Ha. Mo'jizada. Tug'ilib bo'l tilga kiribdi. Chirillab, ingalab, yig'lab turib to'g'a duvorgan ekan. To'g'asining joni chiqib ketib, joyda o'libdi. Yopray. Yana yig'layotganimish qiychu, yig'lab turib xola duvorgan ekan. Xolasi ham jon berib yuboribdi. Tastal. Endi dadasi xavotirimish. Jon shirinda. Ish qilib dada demagin bolam. Ish qilib dada demagin bolam deb parvona bo'lib tursa, bunda hal chaqaloq yana yig'lab turib dada duvoribdi-da. Dadasi ham qopdimi? Yo'q, dadasi emas. Qo'shnisi sudralarda o'lgan ekan. A, demak dadasi o'zi. A. Men ham shuni aytamanda. Ha. Men oshni yaxshi ko'raman. Qo'y yog'i, qo'y go'shti yerman. A, o'g'lim hamma ovqatni yaxshi ko'radi. Ha. Qara. Ana ko'rdingizmi? Yo, xotinni haydi. Yo, o'zingiz keting. Tamam. Oldu ben. Şun. Şun. Şöyle yedim. Hop, ver son burayı. Ya da dizi edin ekranı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kechirasiz. Manzura xonni kutyatdim. Manzura xonni kutsiz, men xalatimni kiyib kutasiz. Ha, haligi bitta haligi begona sirashmasin deb haligi kiyib oldim. Men yechib qo'yaman opa. Yechaman. Turyoningiz. Kim kirgizsiz? Men o'zim kirdim, shu haligi nima qilib kirdim. Men mana opa xalatingiz. Hop, tezroq. Ruchis, men hop. Kechirasiz. Salom bo'lsin vaqtda. O'zim o'g'lim, tushundingmi? Eran dinga sandaqqa nima bo'lgan? Ahmoq. Men sallaga 1000 marta aytdim, ketma, bu yerda yotmasin, mana bu yerga osib qo'ylaring deb. Kim aytdi qo'yib qo'yadi? Ahmoqlar. To'xta. Ha, hozir o'g'lim maktabdan keladi. Agar mani o'g'lim bo'lsa, mana shu ketmani osib qo'yadi mana shu yerga. Ha, qani? To'xta. Sen özüm alı oğlum misin? Ne var? Ahmak, ben bir de Türkiye ketman elime gözüp koymuşsan. He? Dur işe gittim. Ne sarılma şek. Bilmedi miymiş? Ne kadar ta'sirli manzara. Hayron bo'lma, Miguel. Kechkilikka chipta olgan edim. Mana shu yerdami? Ketyapsizlarmi? Bu nima qilganingiz? Bunday hayajonli uchrashuvni nishonlash kerak. Nima deysan, Miguel? Meni qo'yib yuboring. O'tiringlar. Men bilardim buni. O'tiringlar. Xotinini ko'zi bejoy edi. Yaramas. Menga qara, qarim. Yaramas. Voyn, nimaga jahlingiz chiqadi, dadasi? Ijozat bersin, hammasini tushuntiradi. Kino, o'chir. Kino deb haqiqat bo'ladi, xotinjon. Ha, siz bilan 20 yil turmush qurdik, menga qarang. Farzand ko'rmadik, to'g'rimi? To'g'ri. Oxir oqibat mana bu sariq mashshayni tug'ib berdingiz. Ha, xudoga shukr. Bitta tuki manikiga o'xshab qora bo'lsa ham mayliydi, ham bo'lmasdim. Voy ola. Sen onayga o'xshaysan. Onang ham qornida balasi bilan otingni tashlab ketgan edi. Voy, yaramas. Menga qarang, bu nima deganingiz? Chap ketdi odam. O'zingizga yarashmagan gaplarni gapirasiz-a? Men sizni sevib turmushga chiqqanman. Hali ham sevaman. Sevmay o'l. Sevarmishlar. Sevishga balog'larmish yoshda. Qarab turdi. Men
Tayga yetaman. Seni kuzatib yuribman. Aytib qo'yay. Tayga yetaman. Yetmasdan qo'ymayman, tushundingmi? Ay dadasi. Yetaman. Voy ola, voy cho'rim. Voy chap ketdi odam. Uningizni o'chirib o'tiras. Mavluda! Mavluda! Chiq! Keling. Oy, qandaysan? Yaxshimisan? Sog'liqlarcha. Nevaralarga bu qilding arla. Ey, Bahodirning o'g'li. Kelim, kelim, kelim. Eshalim. Qanday? Chalingda yaxshimi? Qizingda, hammasinda yaxshimi? Men to'yga aytib kelibman. Ertaga mahanaqanikina, sat turga. Naharga erkaklarında aşkın. Ayağlarında saat 1'de şurvay şuğa. Keç saat 7'de yaşlarga. Kızını erge bile niveresinde kestireler. Bu da kız. Esinizde aşılmasın. Kırmesin neyge? Men ha... Ay! Dört mahallanı tuyga aytığım gerek. Ha, başka sabah gidelim. Шуға, яқшаларға еті де. Қожайының қата қайт, есіңден шығмасын. Құты кіз! Әй, жақты! Намай, намай! Әлпі, епі! Мұндай кей! Қандайсан! Яқшы, Рахмат! Яқшымысан! Рахмат! Сауықларда, балларда, неберелерді, қатын, бала жаққа, екен-текен, қой-қозылар, қамасында оғылың яқшы ма? Шүкір! Яқшы! Мен тойға айтып еріппімен. Кімекеге? Ертеге, ноқанақан екені, сәт, дұрт ерімге, еркеклерінді нақарға... Ашқа. Ашқа, ей, яша. Енді қоялларынды сәт, бірға, шурай шуға. Аха. Кешті саат етіге, оғлығызды вечірға. Аха, яқшы. Қызыны ерге бере, неверасында кестірәлі. Яқшы. Тұшындығы? Аха, пап. Ha, Alfiya apa. Bir daqiqa. Ha. Bu endi hayotda tajribangiz bor-da, yoshingiz katta. Aha. Bir narsa so'ramoqchiman. Ha, so'ra. Mana, men qoraman. Xotinim ham qora. O'g'lim sal. Nimaga shunaqa ekan? Qora, qora, so'ra. Sariq bo'lganmisan? Sariq kasalmi? Ha, yo'q, yo'q, bobo yo'q. Xotining sariq bo'lganmi? Yani kızlığında bobagen olsa, bana tekenlaki bobagen. Haa, bulmakan. Bunda oğlun sarık buttu da. Ben sizden ciddi soru yapmam. Bana ben hoştu yaş koramam. Ya, yaş koramam. Koy göçü gelme. Oğlum hamur avukatı yaş koramam. Ah, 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 hamur. Ay, sen de duşu hamur avukat ye. Hamur avukat ye. Bütün maya koyunu yutasın aşılan karnındı kara. Karındı kara, babay Ramat. Kurgan balık. Ben nima deyapman, siz nima deyapsiz? Kim qurgan baliq? Kim? Sen meni yaşımga yetasinmi, yoqmi hali? Yetasinmi, yoqmi hali? Yilayim neberang, neberang soriqdi qilsin. Yesemiz, qorningni qara. Xonimlar ayollarga o'xshaysin. Bochka, qorning yarilsin. To'yga borma, men seni to'yga aytganim yo'q. Yo'qa. Qorning yarilsin seni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Maktabdan kelyapsanmi? Ha, maktabdan kelyapman. Nechinchi maktabda o'qiysan? 2-chi maktabdan. Ha, 2-chi maktabdanmi? Ha, o'g'lim tanisanmi? Topib oldi. Anaqa. Sariq bola, 2-chi sinfda o'qiydi. Ha. O'sha siz o'g'lingizmi? Ha, mening o'g'lim. O'xshamaydi. Ha, men ham shuni aytamanda. Men qoraman. Xotinim qora. Ha, o'g'lim sariq. Men oshni yaxshi ko'raman, qo'yog'i, qo'y go'shti yerman. Ha, o'g'lim xamir ovqatni yaxshi ko'radi. Nimaga shunaqa ekan? Men qaydan bilaman? Rostdan sen qayerdan bilasan? Ha, bo'pti, bo'pti. Thank you.
Ben koraman. Hatırım ben bu kora. Oğlum sapsarım. Ne kadar şuradan? Hiç şun almayayım ben de. Ben aşkı yakış koraman. Koyuyağa koyuyoruz gene ben. Ha oğlum padarın yalanı hamur avukatı yakış koradı. Ne kadar şuradan? Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Ya? Hoş geldin. Aman bizler yaxşı oturdular mı? Vay be. Doğru. Tohta! Tohta! Dada. Ahir uçladın mı? Uçladım ha. Tayga yetti va. Dadası? Ha, megacan, megacan. O çana vazini sarılma şak. Öyle. Ben yakala. Ahir tuttun mu? Ha? Ahir tuttun mu? Hay! Nima deyapsiz? Siz joydami dadasi? Bu meni tug'ishgan ukam-u. Sarv ukam-u. Ha? Yo'q, qara. Yo, ey qaynaqa. Bacha. Qaynaqa. Ana ona qara, voy sarv mashak. O'g'il tog'iga o'xshab kelda. Ya, sarv, azarim. Xotin. Oshni boshla. Qo'yni yog'iga, qo'yni go'shiga boshla. Iloji bo'lsa, xamir ovqat bo'lsin. Xamir ovqat? Xamir ovqat?